Hammaga salom, sizlar bilan Novauz, barchani sevimli qahramoni, Chaqmoq ma'budi qudratli Tor va uning raqibi barchani qo'rquvga solgan shafqatsiz jangchi Qora Adam. Bugun ularni battle qilib, kim kuchli ekanligini aniqlaymiz. Videoni oxirigacha ko'ring, shunda aniq bilib olasiz. Videoni boshlashdan oldin like bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Eng muhimi kanalimizga obuna bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'ying. Şunda bizning yangida yangi roliklarimizni o'tkazib yubormaysiz. Ekranni kattalashtirib oling. Biz boshladik. Do'stlar, battle tartibli va adolatli bo'lishi uchun ularni ushbu taraflar bo'yicha solishtiramiz. Shunda halol battle bo'ladi. Yana bir gap. Men ularni har ikkisini ham muxlis emasman. Men uchun hatto 2-3 darajada ham emas. Kuch, tezlik, yutuqlar, aql, tajriba, zaif taraf, jamoa, qurollar. Ochiq jang. Qora Adam juda kuchli personaj. Yaqin orada uni filmi chiqadi. Adamni muxlislari juda uzoq kutdi. Adam komikslari juda kuchli anti-qahramon. Adam ko'p bor Superman, Shazam va boshqa qahramonlar bilan yuzma-yuz kelgan. Har doim mag'lub etgan. Qora Adam chaqmoq ma'budlar ichida eng kuchlisi. Thor Marvelning eng kuchli qahramonlaridan biri va asosiy qahramoni. Thorni barchamiz yaxshi ko'ramiz. Uni kuchlari ham ajoyib. Adam ko'plab qahramonlarni o'zini foydasi uchun yenggan bo'lsa, 4500 yillik umri davomida faqatgina qahramonlik qilgan, ko'plab sayyoralarni yovuzlarning iskanjasidan qutqargan, tinchlik olib kelgan, Thor haqiqiy qahramon. Thorning kuchi, hayratlanarli jismoniy kuch, Hulk bilan bir xil darajada desam, xato bo'lmaydi. Tezlik, chidamlilik va uzoq umr ko'rish, Mjolnir orqali qobiliyatlar, o'lchovli teleportatsiya, elektr bilan manipulyatsiya. Parvoz, ob-havo manipulyatsiyasi, chaqmoq va momoqaldiroq ma'budi. Qora Adam, g'ayritabiiy chidamlilik va daxlsizlik, o'ta kuchli regeneratsiya, g'ayritabiiy tezlik va parvoz, Gineus darajasidagi intellekt, tushunuvchanlik, kuchli sehr, chaqmoq va momoqaldiroqni boshqarish va chaqirish, jasorat, mohir jangchi, uzoq umr ko'rish, o'ta mustahkam tana, to'rda bor barcha qobiliyatlar mukammal darajada Adamda ham bor. Adam ko'proq qobiliyatlarga ega, Adamga 1 ball. Tezlik. Adam parvoz qila oladi, yaxshi darajada. Uni taxminiy tezligini ayta olmayman, chunki uni hali kinoda ko'rmadim. Animatsion filmda ko'rganman. Shunga asoslanib, uni tezligi bilan Thorni solishtira olaman. Thor Mjolnir yordamida uchadi. Uni taxminiy tezligi 1200 metr taqsim sekundgacha chiqadi. Adamdan tezroq. Yutuqlar. Adam yer va boshqa ko'plab sayyoralarni yo'q qilib tashlashga erishdi. Supermenni yengdi, Shazamni ham, mo'jiza ayolni o'ldirdi, adolat jamiyatini ham, doktor Fettdan tashqari hammasini yengdi, Kondokni qutqardi, adolat ligasini yengdi, yashil fonusni ham mag'lub etdi. Thor esa otasi, onasi, ukasi vatanidan ayrilib ham sinmadi, qurol yasab Thanosga qarshi urushdi, o'ldirishga ozgina qoldi. Hulk bilan halol jangda Mjolnirsiz yengdi. Qasoskorlarning eng kuchlisi bo'lib turdi. Temir odamni yengdi desam adashmayman. Bu tarafdan Qora Adam ustunroq. Aql. Thor unchalik aqlli emas. O'ziga yarasha aqli bor, lekin uni aqlli deb bo'lmaydi. Adamda ham shunday. O'ziga yarasha aqli bor, lekin aqlli emas. To'g'ri, Adam afsungar, lekin u afsunlarni bilmas edi. Unga 7 shazam ma'budlari bergan kuch ichida o'tgan. Ularni har ikkisiga ham 1 balldan beramiz. Adam ham Thor ham juda kuchli jangchi. Ular umri davomida ko'plab janglar o'tkazgan. Har ikkisi ham o'ta tajribali. Ularni birini ustun deb ayta olmayman. Hozir ko'plab sabablarni keltirishim mumkin, lekin baribir ikkisi ham ustun bo'la olmaydi. Yana 1 balldan beramiz. Zaif taraf. Thorni qurollar bilan yaralasa bo'ladi. Ragnarokda Hela ko'zdan ayirdi. To'g'ri, Helani qilichi yaxshiroq bo'lishi mumkin, lekin Loki-chi? U Asgardda yasalgan oddiy pichoq bilan jarohatladi. Adamda esa umuman yo'q. Eshityapsizmi? Men bu so'zni ikkilanmay aytayapman. Men ko'plab maqolalarni ko'rdim, uni zaif tarafini topolmadim. Hech qanday artefaktlar ta'sir qilmaydi. Adamga 1 ball beramiz. Jamoa. Adamning jamoasi yo'q, faqat bir o'zi ishlaydi. Jamoa ham katta ahamiyatga ega. Jamoaviy yo'l bilan ko'plarni mag'lub etish mumkin. To'rda esa bor Valkyria, Hulk, Loki, toshli mavjudot ham bor. Uni ismini aniq eslay olmadim. Agar bilsangiz, kommentariyaga yozib qoldiring. Thorga yana 1 ball. Qurollar. Adamni quroli chaqmoq va kuchli sehr. Adamni chaqmoqi Thornikidan ancha ustun. Sehr ham Thorga ta'sir qiladi. Thorda esa Odin force kuchi bor. Mjolnir va Stormbreaker bor.
Yana aylanma ko'prik bor. Ko'prik yordamida xohlagan joyga teleportatsiya qilish mumkin. To'q ko'prikdan tushganda juda kuchli chaqmoq bilan tushadi. Uni chaqmoqqa ko'plar dosh bera olmaydi. Qurollar tarafidan to'r ozgina ustunlik bilan bir balga erishdi. Ochiq jangda kim ustun bo'ladi? Buni aytish juda qiyin. Hatto Superman va Thorni battledik, lekin harakat qilaman yaxshiroq qilishga. Adam bilan to'r uchrashishi bilan Adam chaqmoq yordamida katta kuch bilan zarba beradi, lekin to'rga ta'sir qilmaydi. Ta'sir qiladi, lekin unchalik ko'p emas. Axir to'r ham chaqmoqlar ma'budi-ku. To'r esa miyollarni Adamga otadi. Adam o'ziga bo'lgan ishonchi juda yuqori, shuning uchun miyollarni to'xtatishga harakat qiladi, lekin Adam orqaga uchirib yuboradi. To'r miyollarni o'ziga qaytarib olishi bilan Adam g'azablanib, yana chaqmoq bilan zarba beradi. To'rga esa bu safar ta'siri katta bo'ladi. Thor o'zini yo'qotishga oz qoladi. Agar Thor qasoskorlar to'rdagi holatida bo'lsa, o'lishi ham mumkin, lekin eng kuchli versiyalarni birlashtirib solishtiryapmiz. Shuning uchun o'lmaydi. Thor bir muddat yiqilgan joyda yotadi. Shunda Adam sehri bilan yerni tagiga kirgizishga harakat qiladi. Bunga bemalol erishadi. Adam sizu biz bilgan sehrgarlardan ko'ra kuchliroq. Thor yerni 10 yoki 15 metr tagida bo'ladi. Thor xushini yo'qotadi. Ko'zini ochganida Odin oldida paydo bo'ladi. Shunda Odin Thorga, "Sen mendan kuchlisan. Hozir esa Odin Force kuchini ishlatishga tayyorsan va ayni vaqti bo'lgani uchun unga bor kuching va aqlingni ishlat" deb aytadi. Thorni Odin Force kuchi yordamida aql ham yaxshiroq ishlaydi, oldin ishlamagan bo'lsa-da. Shunda Thor aylanma ko'prikni chaqiradi. Kuchli chaqmoq bilan Thorni yerning ustiga olib chiqadi. Adam esa bir soniya ko'z oldi yorug'lashadi. Chaqmoqlar ta'sir qilish kerak edi. Lekin Adam joydan jilmaydi. Shunda Thor miyollar bilan zarba beradi-da, Adamni yiqitadi. Adam o'rnidan turib, qo'l oyoq bilan jang qilishga o'tadi. Shunda Thor Stormbreaker bilan uni uradi. Adam o'ziga ishonchi tufayli qo'lini tutadi, lekin Adam bir marta adashdi. Stormbreaker uni qo'lini uzib ketadi. Adam qattiq baqiradi. O'shanda Thor uni yiqitib, ustiga miyollarni qo'yib qo'yadi. Demak, Thor g'olib. Do'stlar, men o'zim o'ylab topgan yo'l bilan ularni ochiq jangda solishtirdim. Lekin men unga 100% ishonaman. Boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. Bu tarafdan Thorga 1 ball. Natijalar: kuch, qora adamga 1 ball. Tezlik, Thorga 1 ball. Yutuqlar: qora adamga 1 ball. Aql, har ikkisiga ham 1 balldan. Tajriba, har ikkisiga ham 1 balldan. Zaif taraf: qora adamga 1 ball. Jamoa: Thorga 1 ball. Qurollar: Thorga 1 ball. Ochiq jang: Thorga 1 ball, qora adam 5 ball, Thor esa 6 ball yig'di. Bugungi battle'imizda Thor 1 ball bilan ustunlik qildi. Thor adamdan ozgina qurollar yordamida ustunlik qildi. Bugungi battle'imiz g'olibi qudratli Thor. Do'stlar, videoga like'laringizni ayamang, o'z fikringizni kommentariyda yozib qoldiring. Eng muhimi, kanalimizga obuna bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishni unutmang. Do'stlar, kanalimizdan uzoqlashmang. Hozirda bizning kanalda ko'plab battle'lar bor. Superman qoradimga qarshi videoni ko'rishni xohlasangiz, ekran chetida chiqqan tugma orqali o'tib ko'rishingiz mumkin. Abadiylar va qasoskorlar battle'ni ham ko'ring. Yana O'rgimchak odam va Venom, Thor va Dala bo'risi, Darkseid va Thanos, Superman va Icarus, shu va boshqa ko'plab roliklarni ko'ring. Tepada chiqishga ulgurmagan videolarga ssilka opisaniyada qoldiraman. Do'stlar, barchangizni Telegram kanalimizga taklif qilaman. U yerda eng muhim yangiliklarni joylab boraman. Telegram kanalimizda keyingi roliklar mavzusiga so'rovnomalar bo'ladi. Yana ovozli chat ham qilamiz. Bizdan uzoqlashmang. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Sizlar bilan Nova Oz kanali bo'ldi.